Mandan yubkali двойка lar so'raganmidingiz? Bugun aniq Qoraqamish filialimizga kelmasangiz bo'lmaydi. Sizga eng tandirdan endi uzilib chiqayotgan новинка larimizdan Qoraqamish filialiga olib keltirib berganman. Qizlar, qaranglar. Yubkasi shifon bo'lgani bilan sizni bitta narsa juda ham qiynaydi. Ichim ko'rinib qolsa-chi deb. Badan rang, ichidan shunaqa o'zini astarlari bor. Hech ikkilanmasangiz ham bo'ladi. Shifon yubkalari, bellari rezinkali bo'ladi. Кофточка sini oldilari полный замок li, bu joyga borsanglar ham umuman uyaltirib qo'ymaydigan двойка larimdan bittasi. Narxini eshitsanglar, dumalab tushasiz. 245 ming so'mdan qilib beraman. Shu videoga bitta like bossangiz, bugun aynan Qoraqamish filialimizdan choco ranglaridan bor. Xohlasangiz, mana bunaqa jinsi ranglardan bor. Yubkasini qarang, ko'k gullar вообще ochib turadi. Xohlasangiz, коричневый ranglardan sotuvda bor. Xohlasangiz, qora variantidan ham qilib beramiz. Qarang, qanaqa variantlari bor. Undan tashqari mana bunaqa горошка li yubkali variantlardan bor. Кофточка si однотонный bo'ladi, yubkasi горошка li bo'ladi. Xohlagan вкус ingizga o'tirganini Qoraqamish filialimizdan bugun kelib xaridingizni amalga oshirib ketsangiz bo'ladi. Do'konimiz ertalab 9 dan kechki 23:00 gacha sizni xizmatingizda bo'ladi. Shu videoga agar двойка m yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying.